bajargan juda mashhur ko'z bog'lagich fokus sir qanday? Fokus sirini aytaman, video rolikni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalining ashaddiy muxlislari. Mana fokusni tomosha qildik. Fokus siri qanday? Fokus sirini mana shu video rolik davomida sizlarga men ko'rsatib, sizlarga o'rgatishga harakat qilaman. Diqqat bilan ushbu video rolikni ko'ramiz. Marhamat, fokus sirlarini tomosha qilamiz. Fokusni sırrı juda ham oddiy. Fokusni sizga ko'rsatishdan oldin men mana bu sigaretni maxsus tayyorlab olganman. E'tibor bering, sigaretni mana bu filtr joyi ikkita. Orqasida ham bor, oldida ham bor. Buni men sigaretni oddiy sigaretni olib, barmoqlarim bilan buni mahkam ezib sigaretni mana bunday yalpoq holatga keltirganman. Fokusni ko'rsatish oson bo'lishi uchun. Ana endi men bu filtrlarni qanday qildim? Filtrlarni mana bunaqa marker yordamida, flomaster yordamida bo'yab, bu tomonini ham bo'yab chiqdim. Bu tomonini ham, bu tomonini ham bo'yab chiqdim. Faqat to'g'ri yo'naltirib bo'yashingiz kerak, e'tibor bering. Mana bu teng yarimidan buyog'i bo'yalgan, buni teng yarimidan buyog'i bo'yalgan. Ana endi men fokusni qanday bajardim, hozir sizga tushuntirib beraman. Batafsil qarang, men chaqmoq toshi va sigaretni ushlayapman. Sigaretni biroz pastga tushiryapman-da. Sigaretni mana e'tibor bering. Hop. Mana filtri pastga o'tib qolyapti. Bu harakatni men sigaretni biroz pastga tushiraman. E'tibor bering. Sigaretni og'zimga olib kelayotgan paytimda aylantirib olyapman. Mana İkita harakatni bir paytda bajarishingiz kerak. Sigaretni og'zimga, mana sigaretni birinchi pastroqqa tushirasiz. Sigaretni og'zimga olib kelayotgan payt aylantirib olyapman. Buni to'g'ridan-to'g'ri bunday aylantirsiz, bilinib qoladi. Buni ikkita harakatni birga bajarasiz. Sigaretni biroz pastga tushirasiz, chaqmoq toshini yoqasiz, chalg'itasiz. Sigaretni og'zingizga olib kelayotgan paytingiz mana. Hop. Filtri pastga o'tib qoldi. Ana endi bu qiziq, to'g'rimi? Qarang. Sigaret mana ikkita barmog'im bilan ushlayapman. Bosh barmog'im bilan bu uchini ko'taryapman. Ko'targanda sigaretlarning uchlari aylanib qolyapti. Xuddi filtr pastga tushib qolgandek sizga ko'rinyapti. Ana endi men sigaretni mana bunday qilib aylantirib olyapman. Va chaqmoq toshini olib, sigaretni yana pastga tushiryapman-da. Boyaga harakat, ikkita harakatni bitta harakatda bajarishingiz kerak. E'tibor bering, sigaret pastga tushyapti. Hop. Yana aylanib qolyapti. Tepaga chiqayotgan payt aylantirib olyapman. Buni to'g'ridan to'g'ri aylantirsangiz bilinib qoladi. Mana. Hop. Uzra aylanib qoldi. Ana endi bu yerda sigaretni qimirlatyapman. Qimirlatib ikkita harakatni bitta harakat bilan bajaryapman. Qarang. Qimirlatyapman va aylantirib olyapman. Mana. Hop. Qimirlatmasdan to'g'ridan to'g'ri qilsangiz bu fokus sezilib qoladi. Qarang. Hop. Almashib qoldi. Ana endi bunday qilib, mana bunday qilib sigaretni og'zim bilan sigaretni og'zimga solyapman. Mana. I bu harakat. Mana.
başım bu tamamda durdu, burulup. Menimcha tushundingiz, boshingiz pastga qaraganda yon boshga mana. Sigaretni bu filtr ko'rinyapti, bu filtri to'silyapti. Mana, yana bir marta tushundiraman. Xuddi shu harakat mana. Va yana bitta sigaretni filtrini o'rnini almashtirib qo'yasiz. Oxirgi harakat va fokusga yakun yozasiz. Sigaret çekish sog'liq uchun zarar. Siz ham bu trükni albatta oynaga qarab bajarib ko'ring, albatta sizda ham o'xshaydi. Fokus siri mana shu edi. Bundan zo'r fokuslarni kelasi safargi video roliklarda ko'rasizlar. Qanaqa fokuslarga qiziqishingizlarda albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Aytmoqchi, fokus yoqqan bo'lsa, bir dona like da ayamasdan fokusni o'z yaqinlaringizga yuboring.